Okey, bir mana shu yerda turib tura olasizmi? Bitta nonga yetmas ekan, siz ham oddiy ishchimiz, hatto non bera olmayman. Aka, boya to'satdan gap so'zlaringizni eshitib qoldim. Yigitchilikda hamma narsa bo'lib turadi, aka. Mana shu nonni oling. Oilangiz davrasiga boring, akajon. Xursandchilik qiling. Faqat ko'nglingizni cho'ktirmang. Bu o'tkinchi dunyo, hop? Hamma narsa o'tib ketadi. Aka, salomat bo'ling. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yaxshi ishlayapsizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Ana aka, bugungi nonni puli. Aka, bugungi nonga pul olmayman. Aka, iloji bo'lsa shuni bugungi qiynalgan miskinlarga ehson qilasiz, akajon. Bo'ldi, Iltimos aka. sizdan. Xo'p, sog' bo'ling, charchamang. Amakijon, bir dona bo'lsa ham non bera qoling.